Yaxshimisiz, sog'laringiz yaxshimi? Deb pashol naxuy. Sanga meros qo'ygan ey. Meros? Yaxshimisan? Qanaqa meros? Kir uyga, choy poy qilamiz. Qalaysan? Tinchmisan o'zing? Yur, choy bor. Ay, kofe olganman men kecha. Maza qilib choy ichib o'tiramiz. Sizni bobingiz olamdan o'tdilar. Shu tufayli ularning merosi sizga qolgan ekan. 3 kun mobaynida siz og'zingizdan bo'lar bo'lmas jalab, gandon, suka degan gaplarni umuman so'kmasligingiz kerak. Agar so'kmasangiz, o'sha meros sizga qoladi. Gapim tushunarlidir? Bo'lmasam ketdi vaqt. Bosh ustiga jonim, so'kmayman men jalab borib. Murch olib ber menga. O'zing kelib olib ketay, basharingga qo'tag'im. Ana bir marta so'kdingiz. Voy, esimdan chiqdi. Voy, murch sandan aylansin, voy joning sog' bo'lsin. Quloqlaringdan sani. Ma, yoqimli ishtaha. Basharingga qo'tag'im, gandon suka. Uni ham olib bervar. Basharingga qo'tag'im, gandon. Tiqilib o'lgur. Ma, onangni ko'tiga siki gandon. Tuzni ham olib ber. Onangni onangni amgiski basharingga qo'tag'im, onangni eshigiga qulog'ingni ostiki basharingga qo'tag'im, gandon. Pidaras, suka, bilet, onangni emchagiga siki. Qalaysan? Yaxshi o'tiribsanmi? Sonlari yaxshimi? Qorning to'ydimi? Men qornim to'ydi. Endi boya so'kkanlaringcha quloqqa chalingandek bo'ldi. Onangizga so'kmadim-ku, gandon. Ana yana so'kding. Onangni ami basharingga qo'tag'im, onangni emchagiga basharingga qo'tag'im, quyon puyon onangni